Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham mazali, yumshoqqina bo'lib chiqadigan tovuqdan yegulik tayyorlaymiz. Bolalarga ham juda ham yoqadigan yegulik bo'ladi. Eng birinchi tovuq filemizni olamiz. Qancha tayyorlashingizga qarab, ko'proq yoki kamroq olishingiz mumkin. Oilangiz soniga qarab. Men 450 gram file ishlatdim. Buni ingichkaroq qilib, uzunchoq shaklda to'g'rab olamiz. Endi marinad lavashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizga ziravorlar, maydalangan kashnich, maydalangan zira, murch va ozgina qalampir sovuramiz. Birosh qoshiqda o'simlik yog'i va birosh qoshiqda soyaviy sos solamiz. Buni yaxshilab aralashtirib, tovuq filemizni hamma yog'lariga tekkizib aralashtirib olamiz. 2 ta tish chesnokni ham qirg'ichdan chiqazib sovardim. Quruq bo'lsa qurug'ini solishingiz mumkin. Buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Juda ham mazali chiqadi. Endi buni yarim soatga ustini yopib, mazalari o'tish uchun chekiga olib qo'yamiz. Yarim soat o'tgandan keyin 2 ta tuxumni chaqib olamiz kattaroq idishimizga va ikkinchi idishimizga unimizni tayyorlab olamiz. 1 chimdim tuz bilan tuxumimizni atalab filemizga ishlatish uchun tayyorlab olib qo'yamiz. Mana endi tayyor bo'lgan tovuq filelarimizni olib, avval tuxumga, keyin unga yaxshilab belab olamiz. Xuddi shu ko'rinishda barchasini avval tuxum, keyin un qilib dishimizga olib yig'ib olamiz. Bu arada tavamizga yog' solib, ko'proq yog' solib qizdirishga qo'yib qo'yamiz o'rta olovga. O'rta olovda pishirib olinadi. Mana filelarimizni, unli fileni endi yana bir marta tuxumga belab olamiz va tavamizga solishni boshlaymiz. Keragicha 4-5 dona qilib sovolamiz tavaga va o'rta olovda 4-5 minut davomida qovurib olamiz. Juda ko'p qovurilmaydi, chunki yupqa qilib kesilgan, qalin emas. 4-5 minut davomida o'rta olovda ikkala tarafini qizartirib pishirib olamiz. Bir tarelka bo'lib chiqdi. Bu hozir ozginasini pishirib oldim. Hammasini xuddi shu ko'rinishda qilib pishirib olamiz. Juda ham mazali chiqadi. Ustki qismlari yumshoq bo'lib chiqadi. Ichlari ham juda ham mazali bo'lib, hammaga yoqadi deb o'ylayman. Tayyorlab ko'ring siz ham. Yoqimli ishtaha.